assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar sizlar bilan yettinchi sinf ona tili darsligini boshlaymiz to'ldirilgan va qayta ishlangan to'rtinchi nashr toshkent ma'naviyat nashriyoti ikki ming o'n yettinchi yil fonetika bo'yicha o'tilganlarni takrorlash savol va topshiriqlarga javob berasiz mashqlarni shartiga ko'ra bajarasiz imlo bo'yicha o'tilganlarni takrorlash har bir so'zning yozilishiga e'tibor berasiz saxovat hiyla mehr muruvat mudofaa hilpiramoq xilma xil hayotbaxsh so'zlarini har birini yozilishiga diqqat bilan e'tibor berasiz h va h harfi ishtirok etgan so'zlarga misol toping jaholat suhbat hikmat har dam rayhon havas himoya zahmat jahon dehqon xizmat xotira xalqparvar tag't demak h va h bilan yozilgan so'zlarnin imlosiga e'tibor berasiz o'n ikkinchi mashq xato yozilgan so'zlarni to'g'ilab matnni ko'chiring g'azabdan o'zingni asra chunki g'azab tufayli inson o'z ishlarini ezgu maqsadlarini unutadi mol dunyoga hirs qo'yma ochko'z bo'lma ezgu ishni ko'z ko'z qilma tanchoq bo'lma o'z ruhing bilan ziddiyatga tushmaslik ning birdan bir yo'li foydali mehnatdir qo'shimchalar va ularning imnosi bo'yicha o'tilganlarni takrorlash o'n to'rtinchi mashqga e'tibor beramiz qavs ichida berilgan qo'shimchalardan mosini qo'yib gaplarni ko'chiring bu olamda men kezmagan yurt kam qoldi deb davom etdi bobur o'ychan ohangda ne ne go'zal maskanlarni zabt etmadim lekin hech yerda ulatofatliq bir viloyatni ko'rmadim o'n beshinchi mashq quyidagi qo'shimchalarni jadvalga joylashtiring va ularning so'zlariga qo'shib gap ichida keltiring e so'z yasovchi lug'a e so'z yasovchi bir lug'aviy e shakl -so yasovchi ikki sintak e shakl -so yasovchig uch raqamla olamiz ta lug'aviy tadan lug'aviy tacha lug'aviy inchi lug'aviy Ob, lug'aviy ovlon lug'aviy sonning ma'no turini hosil qiluvchi qo'shimchalarning barchasi lug'aviy shakl yasovchi qo'shimchalar edi kerishik shakllari esa sintak shakl yasovchilar demak ni sintaktik ning sintaktik la so'z yasovchi i so'z yasovchi ham bo'la oladi sintaktik ham bo'la oladi y so'z yasovchi va sintak shakl yasovchi o'rtasidagi shakldoshni yuzaga keltiradi ar so'z yasovchi va sintak shakl yasovchi o'rtasidagi shakldoshnikni yuzaga keltiradi imom xuddi shunaqa bir o'rinda so'z yasovchi bo'ladi masalan bilim va kitobim sintak shakl yasovchi qo'shimcha hisoblanadi ga sintaktik ka sintaktik qa sintaktik ganing shakllaridan kelishi bu sintaktik inch so'z yasovchi inh bu ham so'z yasovchi masalan sevinch o'n oltinchi mashq tagiga chizilgan qo'shimchalarning turini aniqlang va gaplarni ko'chiring dan sintaktik bo'lgandagan kishi qanday kishi lug'aviy o'qimishli so'z yasovchi bilimdon im so'z yasovchi don so'z yasovchi madaniyat atvali so'z yasovchi nodonning asosi nodon bo'linmaydi savodsiz siz so'z yasovchi osmoncha cha so'z yasovchi dunyoning sintaktik go'zallik so'z yasovchi i sintaktik boylik so'z yasovchi i sintaktik b so'z yasovchi takror asos peshvolar lug'aviy i sintaktik ni sintaktik lik so'z yasovchi i sintaktik adab adabiy va ot so'z yasovchi sa sintaktik g sintaktik nika lug'aviy ye sintaktik de sintaktik imiz sintaktik leksikologiya bo'yicha o'tilganlarni takrorlash o'n sakkizinchi mashqqa e'tibor beramiz ko'chma ma'noda ishlatilgan so'zlarni topib ularni izohlang eski buloqning ko'zi ko'chmanda qo'llangan ko'z so'zi ochildi soqchi ota onam borligiga ishonmadi shekilli gapni aylantiraverdim qavm qarindosh bir dasturxon boshida gurungni quyuq qildik kemtik oy cho'qqilar orasidan mo'ralaydi osmonda yulduzlar ko'p somon yo'li osmonning u tarafidan bu tarafiga kumush soyday oqadi demak ko'p ma'noli so'zlarning ostiga chizdik tunov kuni biznikida bo'ldi kattakon hashar ko'chib keldi deymanov hasharga butun shahar shahar emas shahar aholisi demak metanima bo'lyapti hashar rosa qizidi qizimaydi metafora yigirma birinchi mashqni eslab qolamiz muarrih tarixchi mutarjim tarjimon shuaro shoir handasa geometriya demak arxaik so'zlar berilyapti arxaik so'zlarning tarixiy so'zlardan farqini eslataman bugungi kunda sinonimiga ega bo'lgan so'zlar edi demak muarrix tarixchi mutarjim tarjimon shuaro shoir handasa geometriya fe'l so'z turkumi bo'yicha o'tilganlarni takrorlash savol va topshiriqlarga javob berasiz fe'llarni topib ularning mayl nisbat zamon shakllarini belgilang mashqlarni shartiga ko'ra bajarasiz yigirma to'rtinchi mashq fe'llarning tuzilishiga ko'ra turni aniqlang tuzilishiga ko'ra turni aniqlab jadvalga joylashtirasiz ot sifat so'z turkumlari bo'yicha o'tilganlarni takrorlash savollarga javob berasiz otlarda kelishib qo'shimchalari qanday ishlatiladi otlarni egalik qo'shiilari va ularning imlosi haqida so'zlab bering otlar qanday yasaladi demak savol va topshiriqlarga javob berasiz mashqlarni shartiga ko'ra bajarasiz yigirma oltinchi mashqni birgalikda bajarib chiqamiz yasama otlarni aniqlab ularning yasalishini tushuntiring demak umuman otlarni topib olamiz o'zbekiston ot so'z turkumi diyor ot go'zal sifat saodat ot mehnat ot so'z turkimi yordir ot so'z turkimi hikmat ot so'z turkimi halollik ot so'z turkimi alyor ot so'z turkimi demak misrada sakkizta ot turkumiga mansub so'z mavjud yigirma yettinchi mashq shartiga ko'ra bajarasiz keyingi mavzu son va ravish so'z turkumlari bo'yicha o'tirganlarni takurlash savollarga javob berasiz sonlarning mana turini aniqlang sakkiz yuz yetmish uchinchi yil tartib son, son. Anlıklap, deyem, Holad, Holad, lading, bir ming bir yuz qirq beshinchi yili tartib son xuddi shunaqa sonlarni topib ma'nosiga ko'ra turni ajratasiz o'ttizinchi mashq gaplarni ko'chiring ravishlarni aniqlab ularga izoh bering dushmaningiz bilan tortishayotganda ham ochiqchasiga holat ravishi mardlarcha holat ravishi fikr bildiring barcha maqtanchoqlarning birdan bir qismati shuki ular ertami kechmi payt ravishim pand yeyishadi kishi o'z fazilatlari haqida qancha kam bilsa bizga shuncha yoqadi daraja muxtor ravish xalq aholidan doimo boxabar bo'l doimo payt ravish birdan payt ravish karidorning narigi chetda kimningdir tez holat ravish yurib ketayotgani eshitildi olmaxon yerdan ko'ra daraxtda tezroq holat ravish yugurar ekan keyingi mavzuga e'tibor beramiz matnda ko'p manoli ma'nodosh so'zlardan foydalanish matnni ko'chiring unda ishlatilgan unmoq va o'smoq so'zlariga izoh bering ng <usuruhin> eng katta hikmati shundaki unda har qanday urug' unadi o'sadi demak sinonim sifatida qo'llangan unmoq unmoq va o'smoq fe'llari topshiriqlarni mashqlar shartiga ko'ra bajarasiz o'ttiz uchinchi mashq gaplarni o'qing ularda ishlatilgan ko'chma ma'nodagi so'zlarni topib ularning gapdagi o'rnini izohlang kumush qishdan bahordan qolishmaydi kuzning ziynati metafora asosda ma'nosi ko'chgan onaning qalbi mehr bulog'i ona kabi mehribon ilm fanlariga makon yayrab o'qiyman har on qadrdonim maktabim odam borki odamlarning naqshidir odam borki hayvon undan yaxshidir bunday puch gaplarga ukasi ko'nmabdi o'zbekiston hur baxtimiz ayvonidir ko'chmanda qo'llangan so'zlarning ostiga chizildi maktabiga kechikib borar emish ba'zida vazifani bajarmay qizararmish darsida qo'pol xatoga yo'l qo'ymaslik uchun yetti o'lchab bir kesish kerak men uning sovuq qiliqlariga qarab turib yoshlikdagi bir o'rtog'imni eslab ketdim o'ttiz to'rtinchi mashq qarshichidagi ma'nodosh so'zlardan mosini qo'yib gaplarni ko'chiring tafakkur qilish to'xtagan joyda tanazzul boshlanadi luqmaning halolligi iymonning mustahkamligida yolg'on bilan rost do'stlashgan manzilda adolat bo'lmaydi yaxshilik va yomonlik eshiklarini inson o'z ixtiyori bilan ochadi xo'jasining gaplarini takrorlashni puxta o'zlashtirib olgani bilan to'tiqish voizga aylanib qolmaydi xuddi shu tarzda mashqlarni bajarasiz shakldosh qarama qarshi ma'noli so'zlardan foydalanish ot o't yer bor tor barchasi shakldosh so'zlar ma'nolariga e'tibor berasiz o'ttiz yettinchi mashq shakldosh so'zlarni ishlatish o'rinlariga diqqat qiling ma'nosini izohlang tagiga chizilgan so'zlarning zid ma'noli juftini toping yaxshi zidi yomon yaxshilik yomonlik halol harom mo'l kam do'st dushman xuddi shu tarzda mashqlarni bajarasiz she'riy matnd ishlatilgan shakldosh so'zlarga e'tibor bering idish nuqsonlidir gar bo'lsa qadoq qadoq bu yerda chega ma'nosida aslo ayb bo'lmas qo'ldagi qadoq ikkinchi qadoq qavariq ma'nosida ilmga bag'ishlab o'tkaz har onni aqling botmon bo'lsin vazning bir qadoq o'lchov birligi demak shakldosh so'zlar ishtirok etgan mustaqil so'z turkumlari haqida ma'lumot olmosh so'z turkumi va uning tasnifi qoidaga e'tibor beramiz barcha mustaqil so'z turkumlari so'z birikmasi gap o'rnida ishlatilib işte qo'llanuvchi ularga ishora qiluvchi yoki so'roq bildiruvchi so'zlar olmosh hisoblanadi e'tibor beramiz qoidada barcha mustaqil so'z turkumlari o'rnida qo'llana oladi so'z birikmasi o'rnida qo'llana oladi gap o'rnida almashib qo'llana oladi va ularga ishora qilib so'roq bildiruvchi so'zlarga olmosh deyiladi e'tibor beramiz misoliga kitobni ko'p o'qisangiz undan ko'p hikmat topasiz bu yerda demak undan olmoshim ot o'rnida qo'llangan hurmatli tinglovchilar olmoshning qaysi birlik o'rnida qo'llanayotganligini yoki qaysi turkum o'rnida qo'llanilayotganligini qanday aniqlash mumkin buning yo'li juda yam oson olmoshni gap tarkibidan tushirib qo'yamiz olmoshni gap tarkibidan tushirib qo'ysak qaysi birlik o'rnida qo'llanayotgan bo'lsa o'sha birlikning o'sha turkumning o'zi kelib joyiga joylashadi masalan kitobni ko'p o'qisangiz undan ko'p hikmat topasiz undan tushirib ko'ramiz kitobni ko'p o'qisangiz kitobdan ko'p hikmat topasiz demak bu yerda undan olmoshi ot o'rnida qo'llangan istagim shuki doimo tinchlik bo'lsin bunda shuki olmoshni agar biz gap tarkibidan tushiradigan bo'lsak istagim tinchlik emas yoki istagim doimo emas istagim doimo tinchlik bo'lsin demak butun bir gap kep buning joyiga joylashadi ya'ni bu gapdagi olmosh gap o'rnida qo'llangan demak olmoshning qaysi birlik o'rinda qo'llanayotganligini topish uchun olmoshni gap tarkibidan tushirib ko'rsak bo'ladi qaysi birlik o'rida qo'llanayotgan bo'lsa o'sha birlikning o'zi kelib joylashadi men tez yozaman sen ham shunday yoz shunday tushirib tashlaydigan bo'lsak tez demak ravish o'rnida qo'llandi men qiziqarli kitob oldim sen ham shunday kitob ol shunday tushirib tashlaymiz men qiziqarli kitob oldim sen ham qiziqarli kitob ol demak bu yerda de sifat o'rnida qo'llandi beshta kitob oldim sen ham shuncha kitob ol beshta kitob oldim sen ham beshta kitob ol demak son o'rnida qo'llandi beryapti qoidada birinchi gapda undan olmoshi kitob ot o'rnida ikkinchi gapda shuki olmoshi doimo tinchlik bo'lsin gapi o'rnida qo'llangan olmoshlarning aniq atash ma'nosi bo'lmaydi uning qaysi ma'noda kelayotgani matnda qaysi so'z yoki gap o'rnida almashib kelishiga qarab belgilanadi olmoshlar aniq atash ma'noga ega emas buni o'tgan darslarimizda gaplashdik siz bilan uning qaysi ma'noda kelayotganligini matndagi o'sha qaysi so'z o'rnida almashib kelayotganiga qarab aniqlanadi masalan men bugun boraman bo'ladigan bo'lsa bu yerda men olmoshi ot o'rnida qo'llangan olmoshlarning ma'no turlari olmoshlar ma'nosiga ko'ra 7 ta turga bo'linadi birinchisi kishilik olmoshlari men sen u biz siz ular ikkinchisi o'zlik olmoshi o'z uchinchisi ko'rsatish olmoshi u bu shu o'sha ana mana mana bu mana vu ana vu kabilar keyingisi so'roq olmoshlari kim nima qayer qanaqa qaysi qalay qancha nechta nega kabilar keyingisi belgilash olmoshi hamma barcha bari har bir har nima har narsa har qanday har qaysi ba'zi kabi olmoshlar bo'lishsizlik olmoshlari hech kim hech narsa hech qachon hech qanaqa hech qaysi gumon olmoshlari kimdir nimadir alla kim alla qanday alla qaysi qaysidir alla qancha kabi olmoshlar gumon olmoshlari hisoblanadi olmoshlarning ma'nosiga ko'ra turlarini birma bir, -bir ko'rib o'tamiz demak eslataman olmoshlar ma'nosiga ko'ra yettita turga bo'linar ekan birinchisi ko'rsatish olmoshlari oldingi gap gapdagi biron bir, bir so'z so'z birikmasi o'rnida qo'llanib unga uh, ishora qiluvchi yoki biror so'zni aniqlab koruvchi olmoshlar ko'rsatish olmoshlari hisoblanadi so'z ma'nosini aniqlab keruvchi olmoshlar o'zi aniqlayotgan so'zdan oldin qo'llaniladi bu daftar meniki bu shu u o'sha ana mana kabi ko'rsatish olmoshlari sanaladi ko'rsatish olmoshlari barcha mustaqil so'z turkumlariga ishora qila oladi demak ot o'rnida ham sifat o'rnida ham ravish son va hokazo barcha mustaqil so'z turkumlarini o'rnida almashib kelaveradi e'tiboringizni quyidagi jadvalga tortmoqchiman ko'rsatish olmoshlari e'tiboringizni quyidagi ma'lumotlarga tortmoqchiman u bu shu o'sha ana mana shu manavu anavi bunaqa bunaqa shunaqa bunday shunday o'shanaqa kabilar ham ko'rsatish olmoshlari hisoblanadi hurmatli tinglovchilar birinchi ma'lumot berilyapti faqat ko'rsatish olmoshlarigina olmoshning tuzilishiga ko'ra to'rttala turi bo'la oladi olmoshlar tuzilishiga ko'ra to'rtta turga bo'linadi sodda qo'shma juft takror to'rttala turi bo'la oladigan faqat ma'nosiga ko'ra bitta turi bor bu ko'rsatish olmoshlari hurmatli tinglovchilar olmoshning ma'nosiga ko'ra qaysi turlari olmoshning tuzilishiga ko'ra to'rttala turi bo'la oladi deb savol berilsa faqat ko'rsatish olmoshlari deb javob berishimiz kerak boshqasi işte o'sha to'rttala turi bo'lib kela olmaydi ko'rsatish olmoshlari sodda bo'lib kela oladi masalan bu shu Masal, ana mana kabi takroriy bo'lib kela oladi masalan shu shu o'sha o'sha qo'shma bo'lib kela oladi mana shu mana bu yoki juft bo'lib kel oladi unday bunday yoki u bu kabi demak ko'rsatish olmoshlari olmoshning tuzilishiga ko'ra to'rttala turi bo'lib kela oladi keyingi ma'lumotga e'tibor <laughs> tortmoqchiman egalik shakllari jo'nalish o'rin chiqish kelishik shakllari day dek aq qo'shimchalari qo'shilganda ko'rsatish olmoshlarida tovush orttirilish hodisasi kuzatiladi unim yo'q bunim yo'q uyimda unim yo'q unim yo'q bunim yo'q bo'ladigan bo'lsa demak im egalik shakllari qo'shilish natijasida demak tovush orttirilish hodisasi kuzatilgan asos u yoki e bu n tovushi orttirilgan e'tibor beramiz barcha kelishiklar bilan bog'liq emas faqatgina jo'nalish o'rinpay chiqish kelish shakllari ko'rsatish olmoshlariga ge qo'shilganda tovush orttirilish hodisasi kuzatiladi masalan bu plyusga bunga bu plyus da bunda bu plyus dan bundan yoki daydek day, day, o'xshatish shakllari qo'shilganda ham demak tovush orttirish hodisasi kuzatiladi bunday bundek aql qo'shimchasi qo'shilganda ham kusunca tovush orttiriladi dedik masalan bunaqa shunaqa kabi keyingi ma'lumotga e'tibor tortaman ayrim ko'rsatish olmoshlariga egalik shakllari ikki marta qo'shiladi shunisi demak asos shu i va c egalik shakllari qo'shilyapti va n ortgan avvalambor shunisi bunisi o'shanisi olmoshlari fonetik yozuv qoidasiga muvofiq yoziladi sababi tovush orttirilish hodisasi bor va yozuvda aks etgan va bularda ikki marta egalik qo'shimchasi qo'shilgan demak bu asos i si egalik shakllari o'sha asos i s egalik shakllari demak shu bu o'sha ko'rsatish olmoshlariga egalik shakllari ikki marta qo'shilishi mumkin va xuddi shunday yoziladi shunisi bunisi o'shanisi kabi keyingi ma'lumotga e'tibor e'tiborsatmoqchiman ko'rsatish <laughs> olmoshlariga egalik shakllari qo'shilsa qaratqich kelishigini olgan ko'rsatish <laughs> olmoshi bilan shaklan tenglik hosil qiladi masalan buning yaxshi chiqibdi bu plyus ing egalik shakli n qo'shimchasi n tovushi ortgan demak bu fonetik yozuv <laughs> qoidasiga muvofiq yozilgan hurmatli tinglovchilar buning nimasi yomon bo'ladigan bo'lsa bunda bu plusning qaratqich kelishiga bu morfologik yozuv qoidasi demak bittasida qaratqich kelishiga bittasida egalik qo'shimchasi bor qanday farqlasak bo'ladi egalik qo'shimchasini olgan so'zda olmoshda qaysidir tushgan so'z bo'ladi o'sha so'zni tiklashimiz mumkin bo'ladi buning yomon chiqmabdi bu asaring yomon chiqmabdi bu ovqating yomon chiqmabdi bu ning yomon chiqmabdi demak bu yerda ovqat yoki asar tushib qolib in qo'shimchasi bu olmosh qo'shilyapti va n tovushi ortgan natijada bu plyus ning qo'shimchasini olgan ko'rsatish olmoshlari bilan shaklan tenglik hosil qiladi demak lekin egalik ekanligini topib olishimiz mumkin qaratqich kelishigini olgan so'z egalik qo'shimchasini olgan so'zga tobalanadi shunda m farqlab olsak bo'ladi buning nimasi yomon buning nimasi nima vasi yoki buning formulasi buning yechimi demak ning i qaratqich kelishigi keyingi so'zda egalik qo'shimchasi bor yechim va i demak bunda qaratqich kelishigi hisoblanadi qaratqich kelishigini olgan ayrim ko'rsatish olmoshlari ikkinchi shaxs birlikdagi egalik shakllarini olgan ayrim ko'rsatish olmoshlari bilan shakllanib tenglik hosil qilishi mumkin keyingi ma'lumotga e'tibor beramiz u ko'rsatish olmoshi va u kishilik olmoshi o'zaro shakldosh bo'ladi demak olmoshlarda olmoshlar aro shakldoshlik olmoshning qaysi turlarida kuzatiladi deb savol berilsa ko'rsatish va kishilik olmoshlari deb javob berishimiz kerak u kishilik olmoshi ma va Maslant, u ko'rsatish olmoshi aynan bir xil shakli bir xil lekin ularni ma'nodan farqlab olsak bo'ladi va so'rovidan farqlab olsak bo'ladi kishilik olmoshlari kim so'rog'iga javob bo'ladi ko'rsatish olmoshlari qaysi so'rog'iga javob bo'ladi masalan u qiz mening sinfdoshim qaysi qiz u qiz demak bu yerdagi u qaysi so'rovga javob bo'lyapti bu ko'rsatish olmoshi hisoblanadi u keldi qaysi keldi deb so'roq berilmaydi bu yerda kim keldi deb so'roq beriladi demak bu yerda u keldi kim keldi bunda kishilik olmoshi demak u ko'rsatish va u kishilik olmoshlari o'zaro shakldoshlikni yuzaga keltiradi qoidaga e'tibor beramiz yozuvda mana bu mana shu ana bu ana shu olmoshlari ajratib yoziladi ba'zan bu olmoshlar og'zaki nutqda ma'novi anovi tarzda talaffuz qilinishi va shunday yozilishi mumkin demak ayrim ko'rsatish olmoshlari qo'shib yozilishi mumkin ba'zi ko'rsatish olmoshlariga egalik va jo'nalish o'rin pay chiqish kelishiga qo'shimchalar qo'shilganda n tovushi orttiriladi buni ma'lumotda ko'rdik